Chiqib 70-75 deb baqiradi. Hozir qo'shni davlatlarga sizlar sharmanda qilyapsizlar bizni. Biz O'zbekiston tanityapmiz. Bizga нахуй kerak emas sizlarni bilan. Qozog'istonga yo bo'lmasa Qirg'izistonga borib bayroq ko'targan. Bizni Qozog'istonga, Qirg'iziston tanimay qo'yinglar. Abdulla Tangri, Bahodir Jalolov, Eldor Shomurodov. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bu narsani gapirmasam bo'lmaydi, chunki men Surxondaryodaman, shuning uchun gapiryapman. Hozir bir ikkitasi chiqib 70-75 deb baqiradi. Sizlar baqirmanglar 75, 70, 75. Sizlar bu kundan ko'ra o'lganlaring yaxshida. Nimaga deganda, chunki sizlar qanday bayroq ko'tarayotganlarini o'zlaring bilasizlarmi? Hozir qo'shni davlatlarga sizlar sharmanda qilyapsizlar bizni. Mana Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiya, ana shularga biz sharmanda qilyapsizlar. Sizlar bayroq ko'tarib bizni O'zbekiston tanityapmiz. Bizga нахуй kerak emas sizlarni bilan. Qozog'istonga yo bo'lmasa Qirg'izistonga borib bayroq ko'targan. Bizni Qozog'istonga, Qirg'iziston tanimay qo'yibdimi? Yo bilmay qo'yibdimi? Sen bor bilan Yevropaga ko'tar, shuncha zo'r bo'lsang. Yo bor sen bilan boshqa davlatlarga borib ko'tar, O'zbekiston tanitadigan niyating bo'lsa. Bilan Qozog'istonga chiqib olib bilan sirklar ko'rsatganda bilan O'zbekistonni orini pastga tushirasan bilan, o'zi hammasi bizdan kuladi-da, bilan shunday tentaklar bor o'sha ana O'zbekistonda deb. Bo'ldi, yig'ishtir bilan Surxondaryo, o'zbek, общий O'zbekistonda bilan qanday боец lar borda? Mayli, 70 75 deb baqirasan. Bilan Surxondaryoda qanday anavlar bor? Sportsmenlar bor. Abdulla Tangri, Bahodir Jalolov, Eldor Shomurodov sanasa ko'p. Ana shu biron marta ko'rganmisan? Chiqib olib, ha, 70 75 deb baqirganini. Yo bo'lmasa, ha deb biron narsa deb baqirganini. O'zbekiston bayrog'ini ko'taradi, hamma o'zi чувствовать qiladi. Senga o'xshaganlar bilan yerga tiqasan, sharmanda qilasan hammang. Bilan hamma, mayli, sen aytasanki, men shuni orqasidan non topyapman deysan, shuni orqasidan oilam bor. Xo'p, mayli, oilang boqyapsan. A shuni orqasidan non topayotgan ekansan, sen aytmaysanmi, shu o'zing ustingda ishlamaysanmi, тренировка qilmaysanmi? Yo bo'lmasa sen qancha sharmanda qilsa shuncha ko'tarilyapsan, bilan yana shuncha yerga tiqyapsan bizni boshqa davlatlar oldida. A biz ham urushganmiz vaqtida, biz ham bir narsa deyotganmiz, chiqib bayroq ko'targan, biz ham butun СНГ his qilgan men urushganimda, Rossiyada urushganimda. Bilan hamma joyda o'tirgan payti nima deydi? Yana bormi o'zbek, ya birontasi bormi degan payt men chiqib bilan joyida bilan наказать qilganman. Qani shundaylar? Yo'q. Biz bilan Abdulla Tangriyevni ko'rib, Bahodir Jalolovni ko'rib, biz ulardan o'rnak olganmiz-da. Qanday chiqyapti, nima gap gapiryapti, sendan o'rnak oladigan emaslar. Biroq qo'ri sharmanda qilasan. Yig'ishtir нахуй, sportni bilan nuqta qo'y. Bo'lmasa o'zim borib nuqta qo'yaman, tushundingmi?